Aka-ukalar, yana bitta tayyor ishqiboziga, aka-ukalar. Joning sog' bo'lsin, красавчик. 4 kilo 200 bu, aka-ukalar. O'ta piqchi narsa. Voy, joning sog' bo'lsin. Zo'r so'raganga beramiz, aka-ukalar, puliga to'g'ri kelsa beriladi. Mana jonim. Shht. Voy, joning sog' bo'lsin. Красавчик. Voy, jonim. Voy, joning sog' bo'lsin. Mana, aka-ukalar, tomosha qilib maza qilinglar polvonni. Yaxshi pul bo'lsa beriladi, aka-ukalar. Qaroqchida buni nomi, aka-ukalar, bitta ko'zi boshqacha, aka-ukalar. Mana. Mana jonivor. Shuning uchun qaroqchi deyilganda bu qaroqchi. Haqiqiy pichoqchi mana. Bitta ko'zini qaranglar, boshqacha qaroqchida bu. Mana nari ko'zi. Shahlo. Voy, jonivor. O'ta piqchida, joning sog' bo'lsin. Kaltaklari ham qo'sh kaltak. Bu bo'yinni ham qaranglar. Jonivor. Ay, joningda. Uchaman deyapsan, ha? Aka-ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. 100 talik Tailand, aka-ukalar. Makon o'ta polvon makon. 100 talik tanachi. Yomon tez makon, aka-ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin, tayyor tuxumda. Uni qaranglar, aka-ukalar, makon. Voy, joning sog' bo'lsin. Makonni ham tomosha qilinglar. Haqiqiy suvenirida bu. Mana bu qirolicha degan makon bo'ladi. Uni qaranglar. Tozaligini ham, aka-ukalar. Voy, joning sog' bo'lsin. Tomoshaga, aka-ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar. Buni bolalar yomon yutib yubordi, aka-ukalar, yomon qilib yubordi. Buni, aka-ukalar, o'zim olib keldim, aka-ukalar. O'zimiz bitta qadrdonnikida oxiri berdi, aka-ukalar. Tomosha qilinglar, aka-ukalar, makiyonni xudo xolasa mana shularni narsalarni sotamiz. Haqiqiy Tailandda bu, aka-ukalar. Bu makiyonni qaranglar. Ancha-muncha makyon oldiga tusholmaydi bu makyonni. Buni qaranglar. Kallaydi, tumshug'idi, formani. Haqiqiy 100 talik Tailand, aka-ukalar. O'zi akamiz ham привозной ishqibozi edi, aka-ukalar. Olib keltirilgan cho'jaligidami, kelib kelganda o'sha Tailanddan, aka-ukalar. Ana jonivor. Yo tuxum olib kelingan, adashmasam, yo cho'jaligida kelgan bular. Surishtirib boravermadim, lekin bolalari yomon chiqib yuborgan buni, aka-ukalar. Haqiqiy tez badanchi makiyonlar. Chet elda urishadi-yu cho'jalar. Ha, xuddi shunaqa bola beradi, aka-ukalar. O'zi ham shunaqa makiyon. Voy, joning sog' bo'lsin. Aka-ukalar, nima deyapti bu? Tomosha, aka-ukalar, Tailand. 100 talik Tailand bu, aka-ukalar. Buni qaranglar, kallaydi ham. Joning sog' bo'lsin. Makiyonni qaranglar, ha, suvenir, chet el, aka-ukalar, chet el. Voy, joning sog' bo'lsin. Aka-ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar toychoqni. 5 kilo, aka-ukalar, tarozida 5 kilo jonivor. Rosa yoshiga to'ldi. Yaxshi pul bo'lsa beriladi, pashti tayyor jonivor. Bu bo'yinlarni ham qaranglar, aka-ukalar, jonivorni. Haqiqiy urushqoq narsada, joning sog' bo'lsin, красавчик. Haqiqiy raketa. Jonivor. Ana to'nlari, ana formalari, aka-ukalar. Haqiqiy polvon so'ragan. Hamma yo'g'i butun, aka-ukalar, hamma yo'g'i. Voy, joning sog' bo'lsin, красавчик. Joning sog' bo'lsin, красавчик. Ana, aka-ukalar, tomosha qilib ham maza qilinglar toychoqni. O'ta polvon, красавчик. Bu bo'yinni ham qaranglar, aka-ukalar. Pashti tayyor, aka-ukalar. Hamma yo'g'i butun, eng qizig'i. Jonivor. Joningiz sog' bo'lsin. Yaxshi pul bo'lsa beriladi, aka ukalar. Rosa yoshiga to'ldi jonivor. Rosa ushaman deb turibdi toychoq. Chotlarini ham qaranglar. 5 kilo, aka ukalar, 5 kilo. 5 kilo 100 edi, 5 kilo deyapti, aka ukalar. To'qqonliga 5 kilo 100 chiqqan. Aka ukalar, cho'koyim nima deyapti jonivor? Bitta tug'i bor, aka ukalar, hozir kilosi ham 4 kilo 200. 4 kilo 400 ni o'ynagan, aka ukalar. Shu raund o'ynayapti, o'ta pixchi. Aka ukalar, pixini ikkovini botirmasa ham qaytarib olinadigan cho'ja, aka ukalar. Mana jonivor. Bo'yinlarim o'zi ham biladi jonivorni, hamma yog'i kelishganda. Tomosha qilaman, maza qilinglar, aka ukalar, toychoqni. Yaxshi pul bo'lsa beriladi, aka ukalar. Voy joningiz sog' bo'lsin, krasavchik. Nima deyapti, aka ukalar? Krasavchik. Xudo xohlasa bir 10 kunda o'zim qo'limda urishtirib beraman agar sotilib ketib qolmasak. Tomosha qilaman, maza qilasizlar jonivorni. Voy jonim.